Kiyib somsa qiladigan ekan. Toshkentda eng zo'r ishlab chiqaruvchi bor, Han Collection, chiroyli kiyimlar ishlab chiqaradi. O'rtog'imiz. Rahmat. O'rtog'imiz mana shu hadya qilib, o'zi kelolmaganiga jo'natib yubordi. Bizni o'zimizni Safiya Sultondan. Singizga. Mani har doimgi modelimiz qizimizga faqat biznesini rivojlantirishni so'rayman. Masalan, salonchilar, ishda ishlaydigan, ovqat olib yeyishga nima vaqti yo'qlarga доставка qilib berishadi, somsadan olib ketib, shu ham xolani biznesini rivoji uchun hissa qo'shgan bo'ladi qo'lidan kelgancha. Biz ham vaqt Allohim, Allohim, mani yo'qlab ketsinlar. Avvalo Alloh rozi bo'lsin hammalaringdan, jonlaring sog' bo'lsin. Man hamma xalqimga ham duo qilaman, mani qo'llab quvvatlayapti. Aziz insonlarim, qadrdonlarim bo'lib qolishdi bular. Nihoyatda bularni mehriga tashna edim. Hammalari menga yaxshi gaplar gapirib, yaxshi niyatlar qilyapti. Ular qatorida sizlar ham, hammamiz birgalikda avvalo mana shu xalqimiz, yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin, yaxshi odamlar ko'paysin. Uysiz yurganlarga ham Allohim uylar nasib qilib, iloyim o'nib o'sib, biz ham ehsonchi bo'lib, xalqimizga xizmat qilishdan iloyim hormay tormay.